Assalomu alaykum, azizlar. Mana qo'limdagi ushbu tarozi bluetoothlik mol tarozi. Xudo xohlasa, bluetoothli mol tarozimizni tayyor Qoraqalpog'iston To'rtko'lga chiqaryapmiz. Reshetkalari bilan mana shu holatda bo'ladi. Mana bu reshotkalari yig'ilgan holatda yuklashga tayyor moshina keldi. Hozir moshinaga chiqarish jarayoni bo'ladi. Moshinaga chiqarish jarayonidan oldin buni весовой контроль dan o'tkazib olamiz, tarozimizni to'g'ri tortish, noto'g'ri tortishligini. Xudo xohlasa, mana bu yerga qo'yib turamizda, davlat standartidan o'tgan toshlarimizni qo'yamiz. Har bitta ko'chagiga 20 kilo, 20 kilo, 20, 20, to'rtta burchagiga 20 kilolik toshimizni qo'ydik. Xo'p. Ko'rib turganlaringdek, 80 kiloni ko'rsatyapti ровно. Kimga shunday mol tarozlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Manzilimiz Namangan, Pop tumani. 2 tonnalik, 2 yil garantiyasi bilan bluetoothlik mol tarozlarimiz endi sotuvda.